qaynoq. Tulgu sevarlarga bo'lishar urtoq. O'g'ri so'zni hajilga qilishib niqob. Yuzlariga tortishar shirin shapaloq. Shapaloq, shapaloq, shirin gunash shapaloq. Qohida uyg'otar bo'lsangiz mudroq. Shapaloq, shapaloq, shirin gunash shapaloq. Kulgiga yo'rilgan quvnoq shapaloq. Shoshma, qayerga ketyapmiz Behruz? Tushuntir, ey. Men qarang. Bu choyxona bor-ku, zo'r choyxona. Bilaman. Men o'chishda ham, qaytishda ham, o'chishda ham, qaytishda ham faqat shu yerda ovqatlanaman. Yuring. Shoshma. Ha. Ha, bilaman, Bek choyxonasining zo'r ovqatlari. Lekin bugun tushun, o'sha uydan mushtipar kenayim meni kutyapti Behruz. Men qarang, bugun payshanba emas-ku. Payshanba nima aloqasi bor Behruz? Shunchaki oila davrasida o'tirib ular bilan birgalikda ovqatlanmoqchiman. 20 kundan beri mashinani ichida yashayapti, to'g'rimi? To'g'ri. Ayol asrashimiz kerak ularni, avaylashimiz kerak. Ayol misoli bir o'rikka o'xshaydi. Ha. O'rikning ichida bitta danagi bo'ladi, bilasanmi? Ha. Bu degani uni yuragida eridan o'zgaga joy yo'q degani. O'yla mana boshingni. Yo'q. Voy qarang, ayol kishi o'rikka o'xshasa, erkak kishi tarvuzga o'xsharkanda. Nega tarvuzga o'xshar? A, nimaga bo'lardi? Ichida danaga ko'p-ku tarvuzi. Yuring, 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 yuring. Aka, qorinni ham to'yg'izdik. Ana endi uyga olg'a. Boramiz. Uyga boramiz deb Behruz. Bu furachilarga ham oson emas ekan. Ha. Furada yura umr o'tib ketar ekan ukam. Shunaqa. Uyga boraylik. Bolalar, oila davrasida, bunga nima yetsin ukam? Ha, qarang aka. Ha. Lekin baribir furada yurishi bor-ku, g'ashti boshqacha. Mazza-ku. Oila ko'chada yurasiz, ozod qush bo'lasiz. Endi oila boshqachada baribir. Ey, 4 ta bolang bor, oilang bor, xotining bor, bu boshqacha baribir. Mana qarang, sizga savol. Xo'sh. 4 ta bolasi bor odam baxtlimi yoki 4 million dollar puli bor odam baxtlimi? Albatta 4 ta bolasi bor baxtlida. Nimaga? Chunki 4 million dollari bor odam yana pul xohlaydi, ko'prog'ini. Ha. Uni halovati bo'lmaydi ukam. 4 ta bola yetarli ekanda sizga. Aka. Assalomu alaykum. Va alaykum. Shu xo'jayin iltimos bilan kirgandim. Nimaga? Shu tikoni o'rniga bironta kattaroq mashina olib berasiz ekan, ha? Tikoni o'rniga kattaroq mashina? Ha. Katta mashinada yuribsan-ku mana, ertalabdan kechgacha Captiva'da yuribsan-ku. Va to'g'ri, siz bilan yursam Captiva'da yuraman. Lekin kech payt ana tikoda bitta o'zim ketyapman-ku. Xo'p. Shunda mashinalar yo'l bermasdan, mensimasdan chekkaga siqib chiqarib tashlayapti-ku. Tikonimi? Ha. O'shanga oz yana qiynalib qoldim. Senga bitta yaxshi maslahat beraymi? Mayli. Tikonning ikkita yon oynasi bor-a? Bor. Bu tomoniga 1 metr, bu tomoniga 1 metr. Ikkita temir ulaysan. Hop. Ikkita temirga ikkita chiroq qo'yasan. Asosan kechqurun yuryapsan-ku, to'g'rimi? Ha. Ikkita chiroq qo'yganingdan keyin 1 metrdan ikki yonga temir ulaganingdan keyin uzoqdan kelayotgan mashina katta mashina deb o'ylaydi. Qarang. Kallam ishlamaganini qarang. Xo'jayin, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p bo'lam. Sog' bo'ling. Kallang ishlaganda shu g'avdang, shu kuching bilan 500 ming so'mga ishlarmiding?
Behruz? Ha, Behruz. Behruz. Ha, Behruz. Ha. Ya, tur tursang-chi, qaragin menmi, ey. Gabariti 6 metrdan ham keng-ku, yo'lga sig'may qolamiz u. Olim aka. Ay, ikkita mototsikl bir-biri bilan poyga o'ynab kelyapti-ku. O'rtasidan sekingina ehtiyotkorlik bilan o'tib ketavering. Shunaqami? Ha, bosur. Bo'pti. Alo. Kim? Kim xafa qilyapti? Ha, ha, ha. Hozir, hozir balonni jo'nataman. Balo! Ha, bo'lsin. Tinchlikmi? Ana, alo. Bola borolmaydi endi. Uzr. Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishi uchun ajoyib imkoniyat. Biznesingiz haqida har bir xonadon xabardor bo'lishi mumkin. Bizga murojaat qiling, Shapaloq Hajviy ko'rsatuviga reklamangizni joylashtiramiz. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj va aktyor xizmatlari ham mavjud. Reklama biznesingiz rivoji uchun juda muhim. Reklama xizmati to'y marosimlar va ko'rsatuvda ishtirok etish va boshqa masalalarda bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shapaloq ishonchli hamkor. Telefonlar 99 kodi bilan 827-93-32. Kecha kunduz yo'lda bo'lar, qor yomg'ir do'lda bo'lar, bir-biriga dalda bo'lar, eh furalar. Eh furalar. Eh furalar. Eh furalar. Do'st yordan kechmaydilar, yo'lda tashab qochmaydilar, bir-birini sotmaydilar, eh furalar. Eh furalar. Eh furalar, eh furalar. Asrasini yamalardan, ko'zin qisqa damalardan, ig'vo tuhmat shamalardan, eh furalar. Eh furalar. Eh furalar, eh furalar. Assalomu alaykum, muallim aka, tuzaymisiz? Bir qo'shiq qilib shuni mashq qilib turdim yangi qo'shig'imda. Yaxshimisiz? Xursand bo'ldim sizni ko'rib. Bu nima harakat? Men ham bir she'r yozdim, muallim aka, eshitib ko'rasizmi? Xo'p, qizlar haqidami? Yo'q, qanaqa qizlar, furachilar haqida. Yo'lda yuraverib qizlarni ham unutib yubordinglar. Siring. Siz suring. Mani o'rindig'imga o'tirib olib gapirishingizni qarang. Hozir, hozir sabr qil. Xo'sh, qani bir eshitaylik-chi. Xo'p, shirin xayoli surmagan, hech bemalol yurmagan, pul ko'rib, kun ko'rmagan, fura mingan shofyorlar, ro'zg'or kami to'lmaydi, buni kimdir bilmaydi. Hatto uyga kelmaydi fura mingan shofyorlar. Yashang bozorlarda xo'p yotib, oyoq qo'li sovuq otib, obratniga yuk topib fura mingan shofyorlar. Gar borsangiz mehmonga, keling bizlar tomonga, olta ariq tomonga fura mingan shofyorlar. Topganini socharmush, bir sirini ocharmush, gayilardan qocharmush fura mingan shofyorlar. Yolg'on emas haqiqat Boburning bu hayoti, lekin hammaga hammas shofyorlarning hayoti. Yashang, yashang bularkanu. Buni shunchaki tashab qo'ymasdan, qo'shiq qilib, bitta klip olib, chiqish kerak, Shunday qilsa bo'ladimi? Albatta. Menga qarang, bo'lmaydi. Menga qarang. Buni ham o'zingizga o'xshatmoqchimisiz? Qanaqa qo'shiq, qanaqa klip? Bir tinga qimmat kushir. Ko'ra olmaydi-da. Haqiqiy san'at boshqacha bo'ladi. Mana, ko'rib qo'yinglar. Nima, nima endi bu? Mana, ovoz qarang, klipni qarang. Bye.
aysan Bilmeyedim aysan yüzünü açsam Hapa borasan Seni oylanıp bir yotkenimle ölüm aysan Aylı kudurca Bu parnik doktor Kefu sefadan Başka hamikam yoktur Yolunla gider Erta gel yoktur Sokken bar gün Sokta dostların koptur Hiç kimsesiz uzun kolganda Beni bu aşşulamını bir tingla Yatıp onu tingla Dünya seni toğanmaz Ya ama kövüt çanmaz Doyum ağrım kum dünya Aptan yağı yaranmaz Ali, zor mu? Hayır Gap yok, ama joyda yok, karayım Ha Bu hafızıyız, ne demek yüzünü bint falan Ura o gel Şimdi bu var ki stil Hani Mısır'daki mumiyalar var ki Hani uşalar karındaşı da bu yigit Ya manimcha un uchun bo'lmasa kerak. Ha. Manimcha bu bolani ko'chada xalq tanib qolib tosh bo'ron qilmasligi uchun olgan bo'lsa kerak. Bo'lmasa bir kashka ham kiyib olish kerak ekanda. Har ehtimolga qarshi. Ha. To'g'ri. Hamma insonlar ham mehnatda qani tororningdan qadam bos botib qolibsan ku g'aflatda yopmayapti gaplarim qishayapti pashrang bilib turibman yonimda zo'rg'a turibsan arang sino qilib charchamaysan lekin xohishing jannat zo'r yig'latib xudo onangga keltirding kulanat boshing borib devorga tekkanda senga aytgan so'zlarimni esla eshitingmi esla Dünya seni toğanmaz Ya ama güvü çanmaz Doyum karab kumlinga Ottan yağı yananmaz Dünya seni toğanmaz Ya ama güvü çanmaz Doyum karab kumlinga Ottan yağı yananmaz Mana qarang. Mana qarang ana. Ana mani ishimda bu. Ka? Mana, ko'rdingmi? Men muxlislik qilaman-ku bu san'atkorga. Mana ana shu yigitni olib kelib qo'ydik mana ukam. Bet, endi mana qarang, bizning furamiz ham reklama bo'ladi. Bu yigit reklama bo'ladi, bizning furaga chiqqan uchun. Hozir mana shu yigitni yuzini ochamiz, ukam. Yo'g'i? Yo'q, brat. Chaqir. Aka, tushing pastga. Pastga tushing. Gap bor, gap. Assalomu alaykum. Muxlisizmiz. Bir iltimos bor. Yuzni oching aka. Iloji yo'q. Ha aka, yigit sazasi o'lmasin. Bitta oching. Iloji yo'q. Akajon, yuzni oching, 100 beraman. Aniqmi? Aka, furachining gapi halol. Mana. Yetadi, yetadi uka. İltimos uka. Yuzingni umuman ochma. Men 200 beraman. Qiziq ekan saray. Bu qo'shiqdan emas. Shu yuzimni ochib soqa qilyapman. Tushundinglarmi endi? Hey yigitlar, ey. Furachidan ham ko'p toparkan-ku bu. Eshitaman. Salom. Siz bizning viktorinamizda g'olib bo'ldingiz. Xo'p. Kartangiz raqamini aytasiz.
sizga kod boradi. Buni bizga bersangiz, kartangizga 2 million pul tushadi. Yo, uzr. Mana bu ishlarga nisbatan qarashlarim yomon. To'g'ri kelmaydi. Ha, nima? Bu ishda kuyganmisiz deymi? Menga qarang. Sizni LGBTga munosabatingiz qanday? Rost bu ishga qarashlarim juda ham yomon. Ha. Kuyganmisiz deyman. Hepare. Ey. Kelib-kelib mani ahmoq qilmoqchi bo'ldi-ya? Mani ya. Avazbek? Olib aka. Kecha ketmabsiz, shu yerda qolibsiz-da? Ha, xotin bilan janjallashgandek uyga bordim, nima bormadim, nima aka? Unda bosib-bosib iching, dardlaringizni cho'ktiring. Yo'q-da aka. Pul yo'qmi? Dard yo'q aka, dard. Narxnomani kelishdik-a. Kelishdik aka. Siz aytgan narxingizni beryapman, og'ayni. Aytgan pulingizni beryapman. Faqat bitta shart. Mol aytilgan vaqtida, aytilgan joyga yetib borish kerak. Bir daqiqa ham kech qolishga haqingiz yo'q. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi aka. Kech qoladigan bo'lsangiz juda qattiq muammo bo'ladi. Xo'p aka, xo'p. Tushunarlimi? Yaxshi. Kelishdik. Menga qarang, omborim bilasiz-a? Bilaman aka. Hozir orqamdan haydang omborga, pulingizni ham beraman, yukni ham olasizda yo'lga chiqasiz. Faqat aka, o't oldirib, ozgina havo yig'ib olib, keyin haydayman-da aka. Yaxshi, kelishdik aka. Kutaman. Behruz? Behruz? Men shoshayapman, mashinangni oldim, buncha chekkaga olib turib. Tinchlikmi? Xotiringiz to'xtami yana? Qanaqasiga xotin tug'adi? Kalla bom. Shoshib turibman, ish oldim hozir. Bilasanmi, qani necha pulga oldim? 2000 ko'kiga oldim, ukam. Bilasanmi, kim keldi? Kim? Mardonboy shaxsan o'zi keldi hozir. Agar aytgan vaqtidan vaqtliroq olib borib bersam, o'sha aytgan molini. 500 qo'shiman beradi u odam. Agar o'sha odamni ishonchga kirib olsam, kelajakda ishlar hammasini mana akang oladi, men olaman. Men qarang, keyinchalik mana ham qo'shib olasiz yoningizga. Kim? Olaman-da. Faqat shu 16 talar fura olganimdan keyin seni ham olaman yonimga. Ha, yaxshi, yaxshi. Hozir nechta furangiz? Hozir bitta furam bor, u ham ijara. Kichikcha oladingiz, ol mashina ol. Omad. Omadim bor, sinab ko'raman. Men qarang aka, men noto'g'ri tushunmang. Men boy akani aldanib qolishlari mumkin. O'shandan ehtiyot qilay deb bir maslahat bilan keldim. Qo'yvar, nima demoqchi ekan? Qani kelsin-chi. Assalomu alaykum, boy aka, yaxshimisiz? Tuzuvmisiz? Uydagilar yaxshimi? Men siz haqingizda juda ko'p eshitganman. Siz bir buyuk, oqil, bir olijanob insonsiz-da. Sizdek insonlar jamiyatimizda maqsadga o't. Maqsad yukingizni olim akaga ishonibsiz. Men sizga yaxshilik qilmoqchiman. Yaxshilik? Qanaqa yaxshilik?
aldanib qolasizmi deb qo'rqamanda. Chunki Olim akaning furasi yo'q. Olim aka o'rtakash. Sizdan 2000 oladi-da 1500 haydovchisiga berib 500 o'zi hech qanaqa ish qilmasdan ishlab oladi. Uning ustiga haydovchisini bilasizmi kimligini? Alkash. Yo'lda ko'p uxlaydi. Uning ustiga furasida 4 ta teshigi bor. Shunga sizni obro'yingizga putur yetadimi deb qo'rqamanda. Yana ham o'zingiz bilasiz. Agar yo'q, men olamga ishonaman desangiz, bitta yurak dori bilan bitta fura gaplashib qo'yganingiz ma'qul. O'zingizga kerak bo'ladi. O'zi to'g'risini aytsam, mana shu gaping menga yoqdi. Bilasanmi, men otim, obro'yim, hurmatim, shonim uchun butun bor davlatimdan voz kechishga tayyorman. Shu gaping ma'qul bo'ldi. Ish qilib aldamayapsanmi? Yo'q, men hech qachon yolg'on gapirmaganman. Qasam ichaman. Mani ota-bobolarim yolg'on gapirmagan. Agar biz yolg'on gapirsak, kasal bo'lib qolamiz. Xo'p, nima demoqchisan? Nima taklif qilmoqchisan? Endi bilasizmi? Haydovchilar juda ko'p. Eng yaxshi haydovchini sizga maslahat beraman, u ham bo'lsa menman. Men o'zim sizni yukingiz aytilgan vaqtda aytilgan joyga yetkazib oboraman. Uning ustiga men 50 dollar olmakadan kamroq olaman. Men 50-100 dollar arzon bo'lishiga qaramayman. Vaqtida yetib borsang, kerak bo'lsa 500 dollar qo'shib beraman. Ammo unutma, 1 daqiqa kech qolsang, butun boringdan ayrilasan. Tushunarlimi? Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Mashinangdan ham ayrilasan. Ishingdan ham ayrilasan. Hech qayerga ishga ham kira olmaysan. Xo'p. Bolo. Bor, birinchi gaplashganimizga dam berib o'rgin. Sen mashinangni hayda omborga. Xo'p bo'ladi. Yuring, men o'zim ko'rsataman. Yuring. Qani? Hop. Yes. Aka o'zi ko'rmay qoldim, aka. Ko'rmay qolding? Ha, uzr. Xullas, ukam. Senga dam. Tushunmadim, aka. Nima tushunmaysan? Endi tushundim. O'xshab turgan ish o'xshamay qolsa g'alati bo'lar ekan, bormi? O'sha Mardanboy ekan men. Biz bir so'zli labzi halol odam deb yurardim. Unga ishonib, mana 3000lik ishdan qolib o'tiribman, nima deysiz? Qanaqa bo'lar ekan? Odamda labz bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Qoyil qolmadim, Lekin hozir bunday odamlar ko'payib ketganda. Aytmang, gapirmang. Shunaqalar ko'payib ketdi, haqiqatdan to'g'ri aytdingiz. Shunaqalar ko'payib ketdi. Ko'payib ketdi. Ha? O'tiribsizlar, uch og'ayni botirlar chaqchaqlashib. Yo'q, tushunmadim. A siz nima qilib o'tiribsiz? A yo'lga tushmadingizmi? Yo'q, men hech qayerga bormayman. Nimaga? Bormaydigan bu haliga motokos tan soqchi bor-ku? Ha. Keldida damingizni oling. Hech qanaqa ish yo'q sizga deb ketdi. Mardonboyning odamimi? Ha, o'sha. Men qarang, aka, endi o'zingiz akamsiz, xafa bo'lmaysiz. Mardonboy meni yoniga chaqirdi-da. Men seni niyat qilganman, uka. Meni yukimni faqat seni mashinang olib ketsin deb aytdi. Mardonboy. Endi shunday odamga men qanday yo'q deyman. Lekin siz bilan gaplashganda xabarim yo'q edi rosti. Xolasangiz admin qilaman, o'zingiz olib ketasiz. Yo'q, uka. Omadingni bersin. Kerak emas. Borur. Endi aka, gap ochig'ida. Aytdi, o'tirib olib o'rik sharbat ichgandan to'q yo'q. Ozgina harakat ham qilish kerak. Aqlni ham ishlatish kerak. Aka, dunyo sizni tog'ingiz emas, yo amakivachingiz emas. O'shaning uchun olg'a. Amaki deydimi? Ha.
Simaxon, chiqing mashinaga. Men sizni yaxshi ko'raman. Siz meni birinchi muhabbatimsiz. Men sizni sevishimni aytsam, kitob yozsam bo'ladi. Keling, bir safar men sizni o'zim mashinamda izga borib qo'yay, asalim. Jonimga tegib ketdingiz. Jonimga tegdi demang. Hech qachon u so'zni ishlatmang. Siz meni yaxshi ko'rgan insonimsiz. Sevgi muhabbatim haqqi. Keling, chiqing mashinaga. Qarang, mashinaning chiroyligini qarang. Uyingizga borib qo'yaman. Rahmat. O'zim yetib olaman. O'zingiz yeta olmaysiz. Yo'l yomon, mashina taksi qimmat. Xo'pmi? Mana mashina tekin. Uyingizga borib qo'yaman. Bore. Bo'pti. Mana bu qiz meni yordamchim bo'ladi. Yo'lda nima muammo bo'ladigan bo'lsa, shu qiz hal qiladi. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Ortiqcha gap so'zsiz yukni vaqtida yetkazib olib bor. Tushunarli, cho'pra sohib. Boy aka. Tushunarli. Aytgancha, bular ish qilib bizdan bormaydimi? Yo'q, bu menga kerak. Bular bormaydi. Ke, yana bir savol. Yordamchingiz turmushga chiqqanmi? Sanchi, uylanmaganmisan? Yo'q, uylanmaganman. Ortiqcha savol beraversang, umuman uylana olmaydigan qilib qo'yaman. Tushundingmi? Hop, hop. Qadamingni o'ylab bos. Hop. Tez yo'lga chiq. Hop. Qani, bo'lmasa, marhamat. Ovqatlari o'zi yaxshimi? Yo, ovqatlari zo'r. Men doim mana shu choyxonaga kirib ovqatlanaman. Zo'r ovqatlari. Qash qilib ishonchlimi? Ye, ishonchli, ishonchli. Mana qarang, ovqatlanamiz, keyin ozroq dam olamiz. Chunki yo'l uzoq, to'xtamasdan ketamiz-da. Xo'p. Xo'pmi? Kelishdik. Mana qarang, ish qilib pulingiz bormi? Bor. Endi yukslanikiyu. Ha? Ko'nglimga qarashinglar kerak. Nima desam, xo'p deysiz kerak. Tushunmadim. Haligi qornimni to'yg'izishingiz kerak. Yo'lda kasal bo'lib qolsam, dori berishingiz kerak. Endi ham suhbat bo'lib ketishimiz kerak demoqchiman. Yaxshi, xo'p. Bo'lmasa, marhamat, ketdik.
mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishi uchun ajoyib imkoniyat. Biznesingiz haqida har bir xonadon xabardor bo'lishi mumkin. Bizga murojaat qiling, Shapaloq Hajviy ko'rsatuviga reklamangizni joylashtiramiz. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj va aktyor xizmatlari ham mavjud. Reklama biznesingiz rivoji uchun juda muhim. Reklama xizmati to'y marosimlari va ko'rsatuvda ishtirok etish va boshqa masalalarda bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shapaloq ishonchli hamkor. Telefonlar 99 kodi bilan 827 93 32. Ana Muslimaxon, ana endi yo'lga ham tushamiz. Xo'p, ketdik. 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 Tushunmadim. Yana nima bo'ldi? Aytib qo'yay. Mardon aka, mashinangizni oladi. Tezlashing lekin. Mardon boya ekan sizni tinch qo'ymaydi. Mashinangizdan ayrilib qolishingiz mumkin-a? Hozir. Hozir tekshirib keling. Harakatingizni qiling. Ishlaymi tekshirib? Olam aka, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, tuzumisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, Behruzjon, qalay? Yaxshimi? Akajon, iltimosim bor. Alo, haligana yuk bor edi, Mardonboydiki. 2 minglik, ha? Ana shu yukni o'zingiz olib keting, akajon, iltimos sizdan. Rahmat, akajon, bu sizga nasib qilgan ekan, nima deymiz? O'zingiz borib kelavering. Men hozir muammom chiqib qoldi, vaqtida yetkazib bora olmayman. Behruz ukam, men birinchidan vaqtim yo'q. Ot bilasan, ko'cha odamiman. Ulpatlar bilan bu choyxonada o'tiradigan kunimiz. Maza qilib o'tiribmiz mana. Erkak odam boradigan choyxona, tushunasan. Uyda xotinni diydiyosini eshitib o'tirmaymiz biz. Ha, uka? Iltimos, ustiga qo'shib ham beraman. Ha, qo'shib beraman. He, ketamizmi yo'qmi? Yo bovon chaqiraymi? Hozir, hozir shoshmang. Shoshmang. Bolo-bolo kerak emas. Ketdik. Men qarang, iltimos akajon, iltimos. Ha, bo'pti, Behruzjon, boramiz. Rahmat. Rahmat. Majnaqa. Dunyo, Behruzjon, seni tog'ang emas. Amakivachchang ham emas, Behruzjon. Bo'pti. Onasi Serialist tugadimi? Pullis chiqyapti, borib kelsam bo'ladimi onasi? Hayol surmagan, hech bemalol yurmagan, pul ko'rib kun ko'rmagan, fura mingan shofyorlar, ro'zg'or kami to'lmaydi, buni kimdir bilmaydi, hatto uyga kelmaydi, fura mingan shofyorlar, bozorlarda xo'p yotib, oyoq qo'li sovqotib, abras nega yuk topib Fura mingan shofyorlar bozorlarda xo'p yotib oyoq qo'li sovqotib abrat nega yuk topib Fura mingan shofyorlar Fura mingan shofyorlar Fura mingan shofyorlar o'zingizni asrangiz Fura mingan shofyorlar Fura mingan shofyorlar Fura mingan shofyorlar O'zingizni
sizni asrangiz fura mingan shofyorlar. Yolg'on emas haqiqat, Boburning bu bayoti, lekin hammaga ham emas, shofyorlarning hayoti. Yolg'on emas haqiqat, Boburning bu bayoti, lekin hammaga ham emas, shofyorlarning hayoti. Topganini sochermush, bir sirini ocharmush. Topganini sochermush, bir sirini ocharmush. Geylardan qocharmush, fura mingan shofyorlar. Ochirtlarda yotarmush, fura mingan shofyorlar. Geylardan qocharmush, fura mingan shofyorlar. Ochirtlarda yotarmush, fura mingan shofyorlar. Fura mingan shofyorlar. Fura mingan shofyorlar, o'zingizni asrangiz. Fura mingan shofyorlar, fura mingan shofyorlar, fura mingan shofyorlar, o'zingizni asrangiz. Fura mingan shofyorlar, pastnaqlarga bormangiz. Fura mingan shofyorlar.